Hoş. Navbatdagi talaba, abituriyent kirsin, kirsin navbatdagisi. Ha! Hurmatli abituriyent. Tugab qoldi bu ishq. Tugadi. Ko'rdingizmi sizni qay darajada kutib oldik. Assalomu alaykum, hurmatli Domlajon. Va alaykum assalom. Men bugun mana shu dargohga, ya'ni san'at oliygohiga imtihon topshirgani keldim. Dadam meni bolalikda shu qo'shiqni ushlab qo'shiq aytganimni borib, insonlarni kuldirganimni ko'rib, seni qo'lingdan hech narsa kelmaydi deb aytganda men san'atkor bo'lishimni tushunib yetgandim va bugun mana shu muqaddas dargohga ijodiy imtihon topshirgani keldim. Yashin. Ismim Sunnatulloh. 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 Barakalla. Sunnatulloh Faiz. Voy barakalla, mulla Sunnatulloh. Sunnatulloh, siz qanday oliygohga kelganingizni bilasizmi? Ha? Hozir taksi buyurtma qildim va to'g'ri san'at instituti deb yozgandim, mana shu yerga olib keldi Domlajon. Siz birozgina adashibsiz, mulla Sunnatulloh. Nega? Siz san'at oliygohiga emas, siz kimyo va tekstil yo'nalishida o'qiydigan oliygohga keldingiz. Kimyo. Ikkita universitetga keldim. Kimyo texnologiyalari emas. Bu san'at oliygohi emas. Muhimi san'at oliygohi emas, a? Yo'q. Bu kimyoga oid, tekstilga oid, ishlab chiqarishga oid bo'lgan oliygoh. O'zi bilasizmi, bu yil men bir yo'la 37 ta universitet va institutga imtihon topshirgan edim. Topshirgan ariza berganman va birinchisi sizlar bo'ldinglar. Lekin kimyo fani bo'yicha ham ma'lumotlarim bor, bilimlarim bor. Istalgan savolingizni berishingiz mumkin, men unga javob beraman. Bilet tortasizmi yo savolni men o'zim beraymi? Chiptalaringiz hech narsa emas. Menga shunday savol bering, istalgan savol. Kimyo fanidan bo'lsa iloji bo'lsa. Bo'ldi, kimyo fanidan. Birinchi savol. Mendeleyev kim? Ha? Mendeleyev kim? Mendeleyev. Mendeleyev. Domlajon, shu savolni o'tkazib yorsak bo'ladimi? Xo'p. O'tkazamiz. Imkoniyat beriladiku har doim. Voy, imkoniyat. Ikkinchi imkoniyat. Mendeleyev nimani yaratgan? Qanday tablitsa deymiz-ku? Jadvalmi? Jadvalni yaratgan. Mendeleyev, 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 Mendeleyev. Domlajon, javob bersam maylimi? Tayyorman. Mendeleyev bu nima deydi? Futbol jadvalni yaratgan inson bo'ladi. To'g'rimi? Futbol? Mendeleyev. Mendeleyev bilan futbolning nima aloqasi bor? Chunki futbolda asosan turnir jadvali bo'ladi. Jadvalga qarab ochkolar ko'riladi. Jadval asosida o'yinlarni nazorat qilib boramiz Domlajon. Yana savol bering. Qiyinrog'idan bo'lsa. Eng qiyinidan bering. Eng qiyinidan bering haligi. Ana bor-ku haligi. Yondiradiganda. Yondiradiganda. Eng qiyini H2O nimada? Mulla Sunnatulloh. Labi? H2O nimada? Voy. Hozir bir daqiqa mumkinmi? Aka. Hali siz ham eshitganmisiz H degan ovqatni, taomni, restoranni? Ha, bo'ldi. O'shani aytsam bo'ladi. Bu aman. Domlajon, men tayyorman, men tayyorman. Vaqt ketyapti. Nima ekan H2O? H2O degani bu H degan taomdan 2 porsiya olim bilan Odilga olib kelinglar degani. Topdim. H2O. H degan taom. Taom. Nimadan tayyorlandi u? U bug'doydan tayyorlanadi. Yana? Guruchdan, moshdan va grechkadan. Ay, qoyilma. U ichiga nima solinadi yana? Qanaqa suyuqlik solinadi? Men oziq-ovqat bo'yicha imtihonga kelganim yo'q Domlajon. Menga kimyo fanidan savol bering haligi. Ammo lekin shu aytayotgan siz tarkibingizdagi dukkakli o'simliklarga bir narsa solinmasa u qaynamaydi. H2O nima? Bilmayman Domlajon, iltimos qiynamang. 3-chi marta imkoniyat bering javobini aytgandan keyin. 3-chi imkoniyat bo'lmaydi uka. Nega? Sizni imtihonsiz mana shu kursga qabul qilamiz. Ya? Bilasizmi nimaga? Nimaga? Sizni mana shu
kursni boshlig'i qilib saylayman. Juda ham zukko ekansiz. Joyingizni turmaysiz, oyog'ingiz tagidan olov chiqyapti. Xullas kalom. Yonyapman-da. Yonyapman. Agar siz yiqilding deganingizda bor, bilasiz qayerga borardim? Ha. Jismoniy tarbiya universitetiga. Jismoniy tarbiyaga bor. Sportchiman, qarang. Barakalla. Qomating baho bering. Bo'lmasam kursdoshlaringizni chaqirasiz. Kursdoshlaringizni mana. Abituriyentlar bor yana hali. Ha? Abituriyentlar bor. Chaqiring. Xo'sh. Yigitlar yordam berib yuborasizlar. Kursdoshlarni chaqiringlar. Abror Shovozov, Elbek Shukurov, Begzod Mirzayev, Zahro Mirzayev. Lekin hammasi kelmagan davlajon. Abituriyentlarni oldingizga chaqirib qo'ydim. Men esimda ham yo'q. Lekin 4-chimiz nimagadir yana hayqiyapti. Menimcha adashib qolgan. Hayqiyapti, uxlab qopti darsga. Yangilik emas. Sizlar yaxshi keldinglar. Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yurib keldinglarmi, uchib keldinglarmi? Uchib keldik. Barakalla. Ilm olish joni dilimiz. Joningizlar sog' bo'lsin. Uchishni mana bu nima deydi? Star stellardan o'rganib olasizlar. Nimaligi? Ana endi 4 yil davomidachi shunaqa uchasizlar. Voy. Hali uchuvchining parvozi bo'ladi. Yo'q. Barakalla. 4 yil, ustoz. Xo'sh. Yana bir bora assalomu alaykum qadirdonlar, yoshlar oqshomi efirda, jonli efirda va bugun biz mana shu student abituriyent, xullas kalam talabalardan imtihon olishni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz o'rtoqlar. Bugungi mavzuimiz talabalik oltin davrim, yotoqxonani oshxonasidagi makaron qani. Shu mavzu bo'ladi. Ana. Tezkor haligi bitta tayinlanadigan taom bu makaron. Hozir uyda shunaqa. Shuni kirmay desa ovqat qilib bo'ldi desa makaron basvar deyishadi. Hamma sirni aytib qo'ymang. To'g'ri aytdingiz, bugun o'zi talabalar haqida gapirishimiz kerak, chunki abituriyentlarimiz orasida omadi kulib talaba bo'lganlar bor, ularni alohida tabriklaymiz. 4 yillik nima deydi, mashaqqat muborak bo'lsin. Albatta. 4 yillik qiyinchilik muborak bo'lsin. Oxirida bevasi rasa shirin bo'ladi shu diplomni olganda. Ana endi talaba do'stlarimiz ham tomoshabinlar bilan so'rashib ko'rishib olishsin. Kimdan boshlaymiz? Abrordan boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli bizni kuzatib turgan o'yin jahon orqali barcha muxlislarga yana bir bor bugungi kun muborak bo'lsin. Shu talabaga o'tgan yigit-qizlarimizni hammasini tabriklayman. Men ham o'tolmaganlariga sabr tilayman. Keyingi yilga yaxshilab tayyorlansanglar, albatta talaba bo'lasizlar. Barakalla. Assalomu alaykum qadirdonlar, ham yurtlari, barchalarni mana shu talabalarimizga, abituriyentlarimizga, omad tilaymiz. Talabalarimizga ham omad tilaymiz. O'qishga kirib olib, birinchi kursni boshlaganliklari munosabati bilan. Bugun mana yoshlar oqshomida siz aziz yurtdoshlar bilan ko'rishib turamiz. Birgalikda nasib bo'lsa, zo'r bo'ladi degan umiddamiz. Katta rahmat. Kursimizda bir dona qizimiz bor. Endi bir dona qizimizni boshida salomni eshitganimizda qiziqib qolmasdik. O'shaning uchun ham oxiriga qo'ydinglar. Rahmat. Albatta. Assalomu alaykum. Oqshomlarning eng zo'ri, eng xayrlisi bo'lgan yoshlar oqshomi ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari bugun sizlar bilan diydor ko'rish baxtiga muyassar bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat. Aziz ustozimiz bizni taklif qilganingiz uchun. Doim yoshlari ko'rib tomosha qilgan bizni ham taklif qilarmikin deb ko'rib turardik mana va nihoyat qarmog'ingizga ilindik. Bundan juda ham baxtiyormiz. Dunyodagi eng baxtli talabalarimiz chunki sizdek ustozimiz bor. Mana bu yoqda bir starsamiz. Hamma kursda bo'ladi, bitta bola kechikib keladi, shunaqasi bo'ladi. Yana bo'ladi. Nimaga kechikib keldingiz? Men uxlab qoldim deydi. 4-chimiz qani, rostdan uxlab qoldilarmi? U 4-chimiz noyob insonlarda. Bebaho inson. Kirishlardan hozir bilasiz. Ayollar keladilar. Bo'lmasam joy-joyidan egallaylar. Yana bir ajoyib marhamat qilasiz. Marhamat qilasizlar. Marhamat. Yana bir ajoyib insonni men hozir taklif qilmoqchiman. Bu kurslardagi nima deydi, talabchan, quvnoq, eng balani bo'y masalasida juda ham baland. Rostdan. Mikrofonni oling. Mehribonni berib turing. Nabiyev. Bir. Mana. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bor.
Uch marta so'rashdingiz bilanmi kun davomida? Farohbek Nabiyev. Farohbek. Juda Farohbek. Farohbek. Juda ham zukko yigit. Endi buni zukkoligini qanaqa maqtamadingiz? Chunki bu juda ham ajoyib yigit. Siz dejur san'atkor emassiz-da, shunday. Bir tomoshabinlar bilan kursdoshlaringiz bilan ko'rishib oling. Marhamat. Assalomu alaykum. Azizlar, bizni oynay jahon orqali kuzatib turgan azizlar, mana bu yil o'qishga kirgan ukalarimizga, do'stlarimizga omad tilaymiz ilohim. Har doim omadlarini bersin. Salomat bo'lsin. Ustozlarimizga ham rahmat. Katta rahmat, Farohbek. O'zi salomlashayotgandachi bilasizmi, bir taassurot bo'ladi. Xuddi xayrlashayotgandek bo'ldi. Rahmat, salomat bo'ling, menga ruxsat degandek. Lekin hali berisizlarga ruxsat bermaymiz. Chunki birinchidan nima deydi, biz ijodiylarni ko'rishimiz kerak tomoshabinlarga. Nechta para dars bugun? Bugun paramiz juda ham ko'p. 6 para dars. 6 para dars bo'ladi. Orada kichik tanaffuslar bo'ladi. Bir piyola choy ichib olishga ulgurasiz. Lekin dasturxon ustiga o'zi Anvarga alohida reklama bo'yicha o'zlarini mahoratlarini ko'rsatib ayting, mehmonlarga aytadim. Bugungi mana shu paralardagi oraliqda tanaffus paytida siz 6 arig'i uzumi, 6 arig'i olmasi, 6 arig'ni bodirinini bemalol yeyishingizni bilaman. Men hozir ko'rsataman bir narsani. Mana qarab turing, qarab turing. Mana shu narsa. Bu butafori emas. Bu haqiqiysi. Yo'g'i, haqiqiysi. Mana bemalol mehmonlarimizni iste'mol qilsin tanaffus paytida, mana shu guruhimizning yigitlari, 6 arg'li yigitlar o'zlarini bog'lari, o'zlarini mana shu ajoyib nonam haqiqiysi. Bemalol ushatib yeyaverasizlar. Kamdan ushatdik. Haqiqiysi. Nom bilan yesanglar hamchi to'yimli bo'ladi. Abror, ushatinglar bemalol, bexijolat. Bu yerda hamma narsa bitta ushat. Haqiqiy. 6 tarix deganingizda birdan ustozimiz Abdulakbar bizning xayolimizga keldi. Umrlari uzoq bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Juda ham yaxshi. Hali 6 tarixga qaytamiz. Ammo lekin hozir biz baraka. Bitta qo'yib bering, yo'qsa. Aytdim-ku, oyog'ining tagidan olov chiqib turadi. Albatta. Gapiraveradi bu. Mana shu oyoq kiyimi bitta razmer kichikroq olsangiz, yurar ekan siqqan. Mana bitta razmer bu qo'tasiz. Chunki kiyganingizda tashiydi deydi-ku bozorchilar. Yo'q, aldab qo'yishadi. O'shancha o'g'ilga olingan oyoq kiyimi ota kiymaydi. Tushundingizmi? Anvar aka, xayrullani bitta maqsadi bor, ko'p oldingizdan o'tyapti-ku, o'tib qaytyapti. Shu bodringni yarmini berarmikan? Yo'q, beraman, beraman. Chuvatni shamolda o'tdim, lekin biroz qaramadingiz. Bodringni hammasidan berib yuboraman. Choy bilan. Rahmat. Bodringni hammasidan berib yuboraman. Men hozir 6 tarixdan kelgan mehmonlarimizni bir ovozlarini sozlash uchun sahnaga taklif qildim. Albatta, albatta. Bir ajoyib qo'shuv tinglasak-ku, bu yog'ini yana davom ettirsak. Albatta. Men yana o'taman mana shu yerdan. O'ting, o'ting. Sizga hamma narsa mumkin. Xo'sh. Farohbek, qaysi qo'shuvdan boshlaymiz? Qaysi qo'shuvni aytib berasiz? Imtihonga tayyorgarlik deylik. Endi barchaning kayfiyatini ko'tarish uchun shu qo'shiq aytib beramiz. Bo'l. Xudo xolasa. Qaysindan boshlaymiz? Nomi nima? Mujnami qo'shiq aytsak? Mojna. Rus tilini ham biladi ekanlar. Yaxshi. Mojna. Mojnadan boshlaymiz, mojna. Bular o'zi jahon tillariga topshirildi boshida. Bari odam qobiliyati tortib ketadi-ku. San'atingizga keldilar bular ham. Biz adashmadik. Bo'ldi. Bo'lmasam hamma narsa mojna. Marhamat. O'tiring bolalar. Do'stkaga demadingiz. O'tiraveringlar. Do'stkaga demadingiz. Bekzod aka kirsa mojnami? Ha, mojnami? Mojna nuni vazir. Assalomu alaykum. Mirzayev. Mirzayev, o'rtaga o'tinchi, siz o'rtaga. Aytdi, yetib kelasiz, paytida. Endi kech qoldingiz. To'g'risini aytayim. Ayting. Choxonadamisiz? To'g'risini ayting. Yo'q, qo'yil. Yo'q, qo'yil. Kichdi keldimi? O'sh kidi kelyapti, o'sh. Bir hafta yana keladi. Ulfatlarga alanganlik salom, choxodan dedim. Bizga salom aytsangiz, ruxsat beraman dedi. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana salom. Eng asosiysi mana Mirzayevlar sulolasini davomchisi, oilasini boshi yetib keldi. Yana bir studentimiz, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Behzodbek Mirzayev. Talabalikka buni oilaviy qabul qilingan bugungi universitetimizga. Mehmonimizga bugungi mavzuni tushuntirib qo'ying. Ha, xullas Behzod aka, bugungi bizning mavzuimiz talabalik oltin davrim. Makaron nima dedingiz? Studentni yotoqxonasini oshxonasidagi makaron qani degan mana. Ana shu mavzuda bugun gaplashamiz. Makaron qani? Bugungi mavzuimiz shu. Makaron yo'q,
Makaron yo'q, kimdir oshxonadagi makaronni olib ketib qo'yibdi, tuxum bilan qovurilgan makaron, qargalgidek. Mehr ko'zdagi berib bordik. Ha, ha, kitob ruchkani o'g'risi bo'lmagandek, makaron pishgan makaronni o'g'risi bo'lmas ekan hozir. Kartoshkani. Talabalar orasida. Kartoshkani ham. Qovurib pishgan kartoshkani ham, bittadan tuxum solingan. Ha, hali u kartoshkani yotoqxonada to'g'risini aytaman, nechtasi qarab ketadi-yu. Bu 8 odam o'sha tovoqdan yeydi-da. Barakali bo'ladi. Marhamat qilasiz. Rahmat. Mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa, hurmatli bilimdonlarni boshlab qo'ysam. Choy qum. Choydan quyib ichib. Yo, bu tarafda nima? Nonni nega ushatmadinglar? Nonni nega ushatib beraymi? Yo, yo, keyinroq. Olib ketasizmi? Osh kelsin. Almar aka, osh bor bugun menyuda? Hammasi bor mana. Tomonni qo'llab oling, xopis. Xo'sh, xush ko'rdik az mehmonlarimizdan yana bir bor. Xo'sh, studentlik oltin davrim deb mavzuni o'rtaga tashladim. Yotoqxonani oshxonasida taom yo'qmish, olib ketib qolishibdi. Kim olgan? Studentlik davrimizga qaytamiz o'rtoqlar, studentlik davrimizga. Talabalik davri zo'rda bari. Talabalik davrimizga. Savolni qaytaring. Studentlik, talabalik davrim, oltin davrim. Makaron qani? Makaron qani? Oshxonadagi makaronni, talabalar yotoqxonasidagi makaronni kim oldi? Kim o'g'irladi? Eng ochi o'g'irlaganda. Bizlar Begzodjonni hozir ko'rib xursand bo'ldim. Birga o'qiganmiz. Birga o'qiganmiz. Bitta paytda o'qiganmiz, endi bitta kursda emas, bitta. Beshga o'qiganmiz, lekin bir paytda o'qiganmiz. Birga makaron yeyishgan. Birga makaron yeyishgan. Begzodjonni hammamiz yaxshi ko'rardik. Sababi yotoqxonada hech kimda hech narsa bo'lmasa ham Begzodda hamma narsa bo'lardi. Asaldan tortib shu mehribonlik xonasi bizniki. Go'shtlar, hamma narsasi bo'lardi. Biz u produktlar uchun emas, siz o'zingiz yaxshi ko'rardingiz. Bilaman, bilaman, bilaman. O'zi yaxshi yigit edi. Nimaga shunaqa bo'lgan deyman, Anvar aka? Birinchi kursda bilasiz, endi haligi endi har doim qornis to'q bo'lib kelgan odam yotoqxonaga kelgandan keyin ovqat yo'q-da. Yo'q. Eng qizig'i xonadoshim Shuhrat aka degan aktyor bor, Namangan teatr hozir rejissyori dedim. Bugunda yotadi-da. Nima qilamiz bugun? Osh qilamiz deydi. Hech narsa yo'q. Osh qilamiz deydi. Endi men birinchi xonada hech narsa yo'q. Qattan nima qilar ekan desam, hozir deydi-da, ikkita sabzi berib tur, bittasidan yarim kosa guruch berib tur. Yo'q, bu shunaqa qilib osh tayyorlab yorardi. Shunaqa qilib oshdi. Keyin endi u faqat kechki paytda abet bor, ertalabki nonushta bor. Unga yo'q. Xullas, birinchi kursda och qolishni boshladim. Shundan keyin qaror qildimki, o'zimga qozon, o'zimga produkt tayyorlash. Bitta ovqat qilib qo'yaman, uch mahal yeyman. I meni xonamda ovqat bor. Anaqa do'stlarimiz keladi, eshik taqillatib, ovqat berdi. Nima? Qo'ldan kelgancha mehmon qilib siylardim. Mana eslayapti-yu. 24 juda ham mehmon do'st bo'lgan. Haqiqatdir, bu haqiqat. Rostdan ham Begzod qo'li ochiq, eshigi ochiq edi, bizga borib har kun birinchi marta kelayotganda kelardik, har kun borardik. Hamma qiziq voqealar yotoqxonada bo'ladi. Men institutdan keldim, yotoqxonada qorin och. 4-chi kursda men, birinchi kursman. Birinchi kursda endi pul bo'ladi, bilasiz. 4-chi kursda bo'lmaydi pul. Qarz bo'ladi. Chunki 4-chi kursga produkt ota-onasi ham ishonmaydi ularga, yib qo'yadi. Ha. Yo, kelajakka ishonadi. Puling bormi deydi. Ha, bor. 2 donagina buxanka non olib kelgan dedi. Hamma shundan boshlanadi. 2 dona buxanka non olib kelgin, osh yeymiz dedi. Palov osh yeymiz. Qani osh palov desam, sen 2 donagina buxanka olib kelgin dedi. Yo'q-ku, qani tayyorlamadinglar desam, sen olib kel ishing bo'lmasin dedi. Pastga tushdim, 2 dona buxanka olib kelgunimcha salatlar, u narsalar tayyor qilib qo'yibdi. Buxankani olib kelib qo'ydim. Bittasi osh, endi bilasizlar, qozonda pishadi-yu. Bittasi aygim paket bori, salafan paketda. Osh ko'tarib keldi, osh dimlangan turish turibdi. Qayerdan oldingiz shuni ochdi, paket shuni ochgandi, osh turibdi. Qayerdan oldingiz desam, eshik bo'lmasa, o, ye, ye dedi. Osh yedik, yarimgacha yeb turuvdik. Bu 4-dan 5ta qiz bola yugurib chiqib keldi. Bizdan ochdi, ha, nima olib ketib qoldinglar dedi. Ularga olib kelgan. 3-chi etajga tushib, dimlab qo'ygan oshini paketga solib, o'g'irlab ketdi. Xom xatali yeganmiz dedi mana, xomchi. Yo'q, xomlik, tayyor dimlanib turibdi osh. U payt bilinmaydi. Endi qaraylik, Elbek, Elbek Abror, Begzod kelib boshlayapti. Hammanglar bitta oliygohda o'qigansizlar. Ha? Ha.
Bu oligohimizda shu anaqa Astrovskiy nomidagi oligohida o'sha Mannon Uyg'ur. Mannon Uyg'ur, Astrovskiy Mannon Uyg'ur. Hozir san'at va madaniyat instituti. San'at va madaniyat instituti bo'lgan payt. Oraylarda eng kenjadoy talabamiz bordi. Mash Farohdi. U san'at va madaniyat oligohini bitkazgan. Birga o'qiganmiz. Ha, siz ham bu yerda o'qigansiz, keyin. San'at va madaniyatda o'qigan. Ana bir kishi emas ekansiz, ikki kishi ekansiz. Endi biz o'qigan oligohimiz Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat instituti, o'sha rejissyorlik bo'limida o'qiganmiz-ku. Rizqini qaranglar-da, hammamiz hozir bitta oligohni talabasi bo'lib chiqibmiz-da. Qon bir. Jon bir. Endi Farah sizdan ham bir eshitdingiz so'zlarni, qanaqa talabalik yili o'tgan. Chunki bizadan keyin rekonstruksiya ishlari bo'ldi, hamma narsa bo'ldi, institut juda ham kengaydi. Anvar aka, labay. Menga qarab turishingiz yaxshi ko'raman-da. Chunki hozir Farohbek ko'rinishda biroz kamgapga o'xshayaptilar. Ozgina tayyorlashimiz kerak, pishishimiz kerak, gapirishni o'rgatishimiz kerak. Ikkinchi kursga o'tish. Buning uchun ozgina, tanaffus beraylik. Hop. Chunki hozir Yoshlar telekanalida qisqagina reklamani ko'rib olamiz, ana undan keyin suhbatni davom ettiramiz. Juda ham yaxshi. Reklama jon edilar. Jon edilar. Reklama! Jonim qurgan hovli Aka ukam chopib o'ynab yurgan hovli Ota uyim ota jonim qurgan hovli Opa singlim chopib o'ynab yurgan hovli Har bitta g'ish loy devori har burchida Dada jonim kulib qarab turgan hovli Ota uyim ota jonim turgan hovli Keldingmi deb ochiladi darvozalar Dada desam g'irchillaydi ustunlari Yuzlarimni hidlab o'tar shabodalar Belidagi ipim tusar o'tinlari Ota uyim Ota jonim qurgan hovli uyim ota jonim qurgan hovlim
farishtalar chopib o'ynab yurgan hovli. Rahmat. Farruxbek Nabiyev. Barakalla. Otaviy haqidagi qo'shiqni eshitib ta'sirlandim. Bor ekan ustoz, nimaga bu kimyoga topshiribdi? San'at institutiga topshirsa bo'lmaydimi? San'at institutiga topshirsa qolgan san'atkorlar buni ko'rib nima deydi? Kimyoga o'tib ketadi. Kimyoga o'tib ketadi. Lekin o'sha kimyoni aloqasi bor qo'shiqda. Bor, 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 bor. Chunki tanamizda boshqacha bir reaksiyalar sodir bo'ladi. Agar qo'shiq ta'sirchan bo'lsa, jimirlaydi. Jimirlab ketib qoladi. Chumolalar yugurib ketib qoladi. Etim junjikib ketdi deydi. Ochilyapsiz, ochilyapsiz, sezyapsizmi? Ochilyapsizmi? Lekin mayli, Avror aka bilan mayli-yu. Ana er-xotin studentlar ko'rdingizmi? Albatta. O'sha ijro etilayotganda, sekin qo'llarni tutib ola qoldilar pochchamni-da. Yoshlikni esladi. Nimani esladi? Shuni aytib bering hozir. Shuni. Yo'q, mayli, mayli, mayli. Eng qizig'i, menga eng qizig'i Bezod kelin boshlarni qayerda uchratgansiz? Qayerda topishgansizlar? Menga mana shunisi eng qizig'i bo'lib turibdi-da hozir. Institutda, u paytda o'sha Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at oliygohi edi. Men bitirganman 2004-yilda. Bular kirgan. Shunda magistraturaga o'qishga kirganman men ham. Shunda hali domlaga assistent bo'lib, yordamchi bo'lib kirib, ularga dars berganman. O'sha talabalar yotoqxonasida birga yashaganmisizlar? Yo'q, keyin kelganmiz. Bular Bular muhabbat tarixingiz qayerda? Chunki oldin o'qigan Bekzod bizdan ham 1-2 kurs oldin bitirgan. Yo'q, mayli, bitqazgan. Men hozir eng qiziqtirayotgan narsa oshovqat masalasi nima bo'lgan? Shu endi o'shundan keyin yaxshi ovqat yeydigan bo'ldim. Vaqtida ovqat yeydigan bo'ldim. Rost kuchi yig'ib, ovqat tayyor bo'lgan dedi. Ha, to'lishib. O'shanga bitta latifa bor-da. Talabalikda hamma narsa qo'sh-qo'shku, birdan yig'iladi-ku. Osh qilsa ham, nima qilsa ham yig' deb chiqadi. Shu ikkita kursdosh sevishib qolganda, shu talabalik paytida to'y qilaylik, shu yotoqxonada ixchamroq qilib hammasi tashlashib to'yni boshlab yuborgan. To'y zo'r ketyapti. Hamma narsa joyida. Kelin hech narsa yemay, nima xafa bo'lib o'tirganmishdi. Sekin o'rtog'i bordi, o'rtoq debdi kuyov bolaga. Hamma zo'r ketyapti. Dasturxon ham zo'r bo'ldi mana. Nimaga kelin xafa desa, hamma o'zida pul qo'shmadi-ku degan ekan. Harpana to'y bo'lgan. Harpana to'y bo'ladi. Yo'q, lekin shu turishda bitta savol qiziqtiryapti-da. Mana oldingi suhbatlarni ham ijtimoiy tarmoqlarda, televideniyada ko'rganimda sochlaringiz oppoq edi. Endi qorayibdi. Bu turmush bilan bog'liqmi yoki o'zingizning bir xohishingizmi? Xohishim, xohishim hali deydi. Xohishlarim o'zgarib turadi. O'zgarib turadi deydi. Yo, 1-2 yilcha chochimni oq qilib yurdim, keyin yana yo haligi anaqada yozishyapti-da endi haligi kommentariyada yozishadi-yu, chochingiz bo'yab oling, cholga o'xshab qopsiz deganday ta'sir qilar ekan. Ha, yo, o'zi bu sochingiz to'ygacha qoramidi? Ha. Bor edi. Chunarli. Chunarli. Yo, bir ikki tane shunday bo'ldi. Sizga kim qani? Keyin zahar ko'p ketdi. Zahar. Bekor o'tirgan yo'q. Men oqaradi-yu, to'kiladi-da. O'shandan boydan nari so'rayapman. Kim kimni topdi? Qayerda yashadinglar? Yo, o'sha oliygoh, oliygoh talabalar yotoqxonasida. Ha, yotoqxonasi. Qanaqa bo'lgan? Endi bir yosh oila. To'g'rimi? Endi kelin poshsha ovqat tayyorlaydilar, ertalabki choylarni tayyorlaydilar. Bu kelin poshsha tayyorlagan taomlaridan keyin to'g'risini aytaman, sizlar mehmoningiz ko'payib ketgan bo'lsa kerak. Yo'q. Mehmon chaqirmasdi. Mehmon chaqirmasdi. Talabachasiga bo'lgan-da bu yoqda. Ungacha mehmon ko'p bo'lgan. Ungacha mehmon ko'p bo'lgan. Endi to'yimizdan oldin ham birga gaplashib yurgan paytimizda ham ovqat birga qilib yerdi. 3 yil gaplashib yurganmiz. 3 yil taomimiz o'rtada bo'lar. Bular bozorlik qilib kelardilar. Pishirardi. Bir kuni u dugonasi nima deganmish, bu Bekzod seni ovqating uchun yuribdi degan. Haqiqatni aytib ketdi. Ovqating uchun yuribdi bu. Haqiqat shunaqami o'zi? Talabalikda lekin oliy maqsadlardan bittasi ham shu bo'ladi. Qorin to'ysa bo'ldi, eng baxtli. Sevgi ikkinchi o'rinda. Hech esina chiqmaydi Anvar aka, talabalik payti yotoqxonada Sanjar Shodiyev, ajoyib aktyor, rejissyor. O'sha bilan osh qildik. Osh qildik bor ya bilan. Osh qildik, endi osh mo'l bo'ldi. Ya biz to'yib qoldik endi. U ham to'ydida shunday laganni men tarafga surdida Abror dedi, bizning yoshimiz katta, mendan 2-3 yosh kattada.
biz yoshimiz katta, biz ko'p savob ishlar qilganmiz. Sen ham savob qilishga ulgurib qo'ydi. Ol, olib qo'y dedi. Oxirini olib qo'ysang savob bo'ladi-ku. Ha, rahmat dedim-da, ba'zi ketmasa ham yedim-da. Yana bir haftadan keyin yana osh qildi, kamroq bo'lib qoldim. U qizlar, singillarga ham berib oldi-da. Endi shunaqa yeyapmiz, to'ymayapmiz-da. Men aytdim, ozgina qolgandi, Sanjar aka dedim, men yoshman dedim. Sizlar endi ko'p savob ish qilgansizlar, ozgina savob olib qo'yay desam, shuni lagan o'ziga tortdi-da, sen hali yoshsan dedi, savob qilishga ulgurasan dedi o'ziga. Bora, qanaqa bo'lgan sizlarda? Osh ovqat bemalol mo'lkulchilik bo'lganmi yoki sizlarda ham laganni bir-biriga bunday tortishlik bo'lganmi? To'g'risini aytavering. Bizda ham o'ziga yarasha gashti naqalari bo'lgan. O'sha yotoqxonada turganmiz, biz ham yotoqxonada turganimizda. Oliygohi yotoqxonasida. O'zimizda o'sha institut yotoqxonasida turganimizda ovqat qolmadi, hech nima tugadi. Hali sezon deydi, to'ylarga ham chiqmaymiz, nima o'qishdan tashqari, hali shu fevral oylari rosa xonada ham narsalar qolmagan, qarasak qattiq non qolib ketibdi. Keyin ashini bolalar bilan to'plab nima qildik? To'g'rab turib, qo'g'iramiz deb yog'da ham qo'shnilardan qarz olib shuna qildik-da boshladik. Keyin endi haligi quruq nonni o'zini yegani yana nima bo'lyapti-da, keyin xaladenlik bor edi yotoqxonada, bitta ochib qarasak obro'yga to'g'ri kelmayapti. Bular quruq ketadi deb, keyin xaladenlikni ochib qarasak, naqa shakarni bekitib qo'yishgan ekan. Keyin haligiga yozib qo'yishibdi. Teksen, yesen qo'ling sinsin deb yozib qo'ygan ekan. Kursdoshlarimiz bilan talabaga hech narsa qilmaydi, ol ketdik deb olib chiqib yuborganmiz. Agar o'sha qarg'ish urganda nechta odam gips yurgan bo'lardi. Biz shundan o'rlashga qo'li singan bolani jo'natardik. Endi biz ham talaba bo'lganmiz. Endi biz ham talaba bo'lganmiz. Mana sizlar o'qigan, Elbek sizlar o'qigan taraqada oliygohda endi o'sha vaqtlar madaniyat instituti bo'lardi. Endi men 90-chi yillarni boshini aytayapman. Bizani havasimiz kelardiki, endi nimaga havasimiz kelar? Chunki kursdoshlarimizni barchasi shu talabalar yotoqxonasida istiqomat qiladi. Men to'g'risini aytaman, kursda starsta bo'lganman-da. Boya nima dedingiz, tarjimasini starsdan? Kurs boshi deb qo'yaqolaydi. Sinfkom. Sardor deydi. Sardor deydi, sardor bo'lganman. Sardor, kurs sardor. Sardor bo'lganman, chunki kursimizda boshida 42 tami shunaqa talaba bo'lgan. 4 yil 5 yil ichida 8 dona qo'yganmiz. 8 dona qo'yganmiz. 8tadan 8 qolganlar achlik emas. Qolganlar o'zini yo'lini topib ketgan. Rejissorlik bo'limiga bekor kelib qolgan nimaligini sezib qolgan, boshqa yo'nalishga o'tib ketishgan. Xullas kalom, men ko'p talabalar yotoqxonasida qolardim. Nimaga? Chunki o'ttigi muhit, o'ttigi kursdoshlarim bilan suhbat, ijod bu o'zgacha olam, o'zgacha sayyoraga tushardim. Shu eshikni yopaman desa eshik yopilmaydi, yopsang eshik ochilmaydi. Shunaqa holat edi. Kursdoshlaringni senga bo'lgan hurmati, senga bo'lgan mehri umumcha mehmon do'stligi boshqacha bo'lardi. Talabalik yillarida shunaqa bo'lardi. Haqiqatan ham o'sha talabalarni oshxonasiga kirganimizda o'sha mayda-chuydalarni olib kelib, o'sha nimadir taomlar qilib, men yodimda ochig'ini aytaman, mavzu makaronni kim og'irladi degan mavzuni tashladim-ku, o'tta eng shirin taomlar, bemaza taom eng shirin taom bo'lardi. Shu kartishka bilan tuxum qovurasan yoki makaron bilan suvda qaynatib turib, yana nimadirlar spetslarni qo'shib turib, nimadirlar taom qilib kichkintakkina xonaga, yotoqxonani xonasiga bir 15ta odam kirib olgandan keyin o'ttigi muhit umuman boshqacha bo'lardi. Ovqat mazali bo'lib ketardi. Juda ham mazali bo'lib ketardi. Sababi bordi, endi mashhur boshqa ovqat yo'q bo'lgandan keyin masalan. Yo'q, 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 o'ttachi o'ttigi muhit ijodiy muhit bo'lardi. Ijodiy muhit. Men ham mehmon bo'lganman. Endi siz kamroq mehmon bo'lgan bo'lsangiz kerak. Chunki men o'sha bizlar eksperimental tajriba kursi bo'lgani uchun 5 yil o'qiganmiz. 5 yil mobaynida men kursdoshlarimga juda mehrim oshib ketgan. Chunki men yotoqxonada ko'p qolardim. Toshkent shahrida tug'ilganim bo'lganim bilan yotoqxonada o'sha qiziq bo'lardi-da. Shu kalavatda nima deydi? Bunaqasiga yotarding, kursdoshingning oyog'i san tomonda bo'lardi, san oyog'ing kursdoshing tomonda bo'lardi. Serqatnov bo'lgan ekansiz. Lekin o'sha kursdoshni oyog'i tomonga bir nima bunda tashab qo'yarding. Ular meniki tashab qo'yishardi. Kim birinchi tursa, yotoqxonada o'sha xonangizda, o'sha eng chiroyli kiyinar. Chunki hamma kiyimlar uniki bo'ladi. O'lcha farqi yo'q, ha? Yo'q, farqi yo'q. Kursdoshlarim baraka topsin. Mana Abror aytganlaridek, kim birinchi yotoqxonada tursa, xonada kim birinchi tursa, o'sha kiyim, eng oldi kiyim o'shaniki bo'ladi. Bizlar xonada bitta
گوداس کات سیمز بوله تو را اونجا چه خلیار اون کی من کی بود میاد بوله تو کوین خاطر جام عادت بخش بوله دیو دوستم از شونه که خورد ماشاب کرد که این تلبه دیگه اند باب آشتی برنش ایست که کرده چون آشتی دیگه کتا بگنه گرده یا این تلبه اگه شونه که بگنده باب بلایتن که گمه از باید بیرگم پول یتمیده دیگه دوشان بکنی تو گرده سپینده گچه هم یتمیده کهیم بیاقه که کت ده کتاب ده آچ او خواست ده مجن ده خانلیگ ده آش خارنگه مجن ده اترو اگه اترو کتاب ده او خواست ده مجن ده تروین دیدم حرکت خلیده آشنه اولمز خواست دیدم شش دیدم اگه یعنی کتاب او خواست ده من اخلی هبسوز دیدم کتاب خندی میایزی سقی هبسوزم ابرار دیدم من دیده ارگانیزم ده شانتر اترو به هر ساعت سکز دیب دیده اونی که بیازم کتاب او خواست شانتر اترو گرگه هر سک من آنوار که بزی پاید تن کوره حاضر گی اوکیگن طلبه لر یخش یشید اونه قد جو آچ خامید می رنج کرسیم ده حقیقتن آچ خالو باشلارم ایلانو کلارده یعنی اون استی که روزی هم تو دیده یارم کاسه سیوغ مکرانگی اکیش روزی تو تیاب بزده این دوشیم گه آنه که اوشینده برینچ مراتبه خانم آچ خاگنده قطق نانده سوگه بوکتیری بیشته تامه شنقه مزالی بگن حاضر گچه اوشه تنده سیزه منده آقاد پشیری یپ من لیکن آقاد پشکیم چه چی دیوم میپ منده که قرسان بیتی تانشمیز بر قاب قطق نناب که پوگینه که بیدن حالگینه آلب سوگه بوکتروب یدم شنقه مزالی اردک شروع دیدم مزالی گیتی یپده که خوشن خانه کرسم بخان کنستیگه توز سپه بیشی یپده توز یخشه؟ توز یاکی تامت شکر شکر بایرم کنه شکر یوخ شکر شکر یوخ تامت یا کی توس یا پیاز قویب ایشی هفت من گه چه راست قینلگه نکه هست جوده جوده یه نده قره زخرا آه دیمه منو خواهد این بر قرد تو ایرکک کشی آچ قاسه جوده هم نمو بولده وجاهات که چشی باشدید بیزات خنقلب این سال خوب آر بومسونو خنقلب جلو لر نالر دیس بیز تو کم هیچ خنقلب زیگ جلو لر آل بوم میگه انسان اوقات بیاره اوقات با بیز تو کم هیچ نمده انجلی قمی دل عموما حیات با سغلا خم نرسان اقل بلن یه من قدرله لیکن قرن لر آج بوسه یا که اوقات بیمزه یا که اخش مسه یا که یعنی چه بر اختراع بلن بر نمقل دیگه بوسم اشکون ادب میگیم چونکی می اوزم یخش آقاد تایرلیم من مزده یخش بولم اوزه بو علاقه ده موضوع بوب ترپتو ده باید تایم نوت بکو آچ پایگنزده ده که ریلی توی منه باس می هفتسیز باس واریم باس واریم شونو باس تک خواهز بلسن بولده نمه بولن تنفس ایلان خلاهمز ده منه خانه خواهزه خورمتی تماشا بیلر یاش در تیلی کنال ده خواهزر چه قسقه چه رکلامه بز یعنی ایفرگه قیتمز Monologli qo'shiq ekan. Monologli, monologli. Monologli. O'ynatib qo'yadi. Tirlashga majbur qiladi yo'q. Men qo'shiqlarimni yaqinda shu professor olimlar isbotlab chiqishdi. Shu men qo'shig'imni qarang, eshitsa ham bo'lar ekan, eshitmasa ham bo'lar ekan. Keyin yana unga ilmiy ishlar qilib tekshirib ko'rishdi. Men qo'shig'imni de eshitib kulsa ham bo'lar ekan, qarang. کلمه‌ای هم بوده ولی که جهل چخسی هم بوده که یو راستم خاصا تو جالب جهلم چخته نه جهلیش خدا بعد کلاس پروفسور بولیش کی آوردن بیاروسه سیز خوشیگیز سیز خوشیگیز ایند و شه ساتیر یومر یونال سایت را دیگه خوشیگیز البته ساتیر یه بیت نزدیک سورام خشم است سیز عید که خوشیگ مؤلف لاره سیز یه قرمه قارسش خلب در واقع کسی تاش لایلر آتش بودم یو نه برو اول میگه رحمت چکه اول از سوزن تو اول بگیت اپنا از در ها از در تکلیف بدن چک شد کوپه من خوشم میگم پارودی کردن دیده لیگ منوسی عشق بود فراست نه فراست نه فراست دیسه بوم میدو لگه پراست دیدم اول از پراست دیسه بی پراست دیام مدن کافیه که تو بگیم پراست کنسرت کجا قوی مارس خدا حالس نیتمز بود. خدایم هر دویم حالی دیم زده خوش کنیم. شو نیابر دیگه برای لرگه. شیفتم. حالا دوستی که سرای دام. حالا دوستی که دام. دوستlar سرای دام خیر ده. ترکستان سنت سرای ده یکی مرده یکی خون کنسرت بیاردم. این
دوام پویسلاریس، حقلار دوستی گنیات خوب تر بس. یکیور تو اینه بار، همان از بار، همان از تیار. چاکر میاد بیشتر. خواننده ام تیار، حتی وقتی خواننده ام یکی دل آموزه شای. باش لوچ لیم. باش لوچ لیم شای. یهند من. هماسه بینم شای. بذار پدیش که یک بار بیارم. مفلس. بیشتر بار. بیشتر چقدر بود؟ یا برنش خطر لبیگ زد. آخر دم مسیح چی؟ یا برنش خطر نه. برنش خطر دو عالیه سیزده کیلو بسیار یه نه برنش خطر خوردن من. چونکه هم بسیار تعداد لیگی نیست. میشه رولتون دورم از برگه بود کیان. رولتون رولتون یه هدف پیدا کرد. مگی بوده. دایرم کننده یاردی رولتون. اونیم بایلر یارده. گالینا بلانکا بول. گالینا بلانکا بول بول بوده. آنکل بنس بولاردم. آنکل بنس ده. 90 جیل ده. اینها رکلام بود که آنها خواه مازنون. رام سریالر بولارده. مارگارین بولاردی سریال نوند سریال خارجی رو یکی اندن که گم مزاق بیاره. آج خارنگی مارگارین سریال دیگه تر. سودیلی آلتن داورن سودیلی آلتن داورن. مکارون. حالا مکارون. مکارون تایم مکارون تایم ایلبک. یکی اندن کنسرت خویدیز. یکی اندن سه چندی بود. ماشونگی. مایده. مایده خویدیز یاز بر نیچ خبته بود بر یک خبته بود ما یوتیوب. کار مکرر گیت کنن که. کینال قوامدیز می. تصورات لان عید بیرون شو کنسرت که تیرگلی خانده بود نمالر بود من نمیگم سه زخر کروم من سه من تو کوزه نیم خوب کردی تاماش میل ناتور شوم مسی ایل بیشکر ماید کنسرت خوب کردی مسی مای آید کنسرت بیرون کت کنسرت بیرون ترکستان نه نبودی مسی خانم باش ایجاد کار وشه نمادید ترکستان نباش نیه البته ماید ماید کنسرت بیردم دیابت که مای آید بیرون ماید حالا که ماي نداشته لکه ماي استد بگم مقدار ماي استد. برای اینکه کانسرت دید بر اوز گرفت خیانتی لگی بولاده. بولاده. مشقت بولاده. من استاد ده یوردن بیاریشته برگلش. نادر فایده است بودیم؟ نادر هکه زاکر هکه. یه نادر تو خاص نادر تو ارسال صحبت. نادر بیکاید. بوله یابته دیش میگو نادر لوله. دیم زی نادر لوله دیسه این د تحلیل سوی لوله این د کوچلی تانیده دی. حیط دیزه کیم نم تانم یاد خاطر نیست کیم نه که حیط دیزه نادر بود خیزش را چی دیزه خیزش یخش بود ده جدیم چرایل بود حال مراتش این ویم حرکت یورت نه اصلا و حالا خب بیش بنا آوره بود حال مرات نه حالا خب یورت روش که اگرکشی او شرور ده بود پس یکی تی موزیکی هر سه انکاسی بود جایی بود بروخیل ده زوری گر حال مرات. کنن خب ولد جرایان. ریپورتور خانه تیار لند. ریپورتور تیار لشته کیم یوردم میاد. ریپورتور اولین ن تیار لب برار دیگ موضوع لانه. یلر دامن. یلر ما باینده. سناتوریه لگه بارب دامالش مسکل لرگه بارب سناب کردم دوست ریپورتور لانه. حالا کدی دیگه؟ اتربوت کدی؟ سنو کانسیت ل. سنو کانسیت. اکسپریمنت. شو سنو اتربوت که دورم زیو سوز لان جای جایی که قویه. این شو منم این یعنی شو آنها که مختن گنده بوق پل مانده شو دور خبر می‌دهیم یوگانم از ده حرکتان کانسرت لانه وش حالاتی که کیل ترگونچه کلگلی حالات که کیل ترگونچه آنچه می‌خندت قلارده شو مرزا کم وقت لر چی وقت لر کنچه وقت یه دو وقت دارم اول توی بری کیا چه اساسی ریپیتیسی بولارده لکن مرزا کم لبرگه تابسله جدیم خوشی استاد لب هر بار سکین سکین حرکت کینگ مکلاش که ولی باش کوکتر هر دل باش مکلاش سو بول هر بند سو با هم یا باش مکلاش که ولی باز پتیگ آواستی است از کان کانسرت نه بیرون دست از تماشا بین از کل دورا تلفن قلب ده آفیشالا بانیرلان ایل دک ملایت لگه ایل دم تلفن قلش تو باشلا ازم رقم نم کوی گند الو ایل بگی آخرم زن از سلام توشکینگ گیدیم یه ما کوچک گیدیم رحمت تیش دیم کنسرت خویی یاب زنه کن رحمت رحمت خویی هم کنسرت کلی ایلا کنسرت کشون خویی یاب زنه کنسرت دادیم بانیر که یازب خویگن کنونه ساعتنه او خرای او یخش لب دیسم آها کردم زور زور گفت قید افیشه گه افیشه گه اسمیز فامیلیز کن ساعت لب یازب خویگن قید بولیش زور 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 او قیسای خویی یاب زنه دیدیم مای آیا کویم من دیسم نسمه لسمه دیدم همسی دیگه غیسه که دیدم زور آید بلگیرسه آغوست بو زوره بارم این که نهنگ بلن دیدم مخت قنقه بولده تماشا بین قنقه بولده تماشا بین طولده تماشا بین یخش بولده آدم طولده بلیده یخش ساتلده
Hayajonam bo'ladi. Birinchi kun bo'ldi konsertimiz. Bir kun bo'ldi. Bir kunga? Ha. Ikkinchi kun qilmoqchi edim, bir kun birinchi kun. Nasib bo'lsa endi keyingilariga hozir yana bitta konsert tashkilotchilari chiqyapti. Xursand bo'lgan tarafim, xalqlar do'stligiga men konsertingni qilaman degan. Talablar bo'layapti. Ha, qilish kerak. Nasib bo'lsa birgalikda endi. Qo'rqsiz yuraverasiz. Qo'rqmasdan qilaverish kerak ekan konsertlar. Boshlash kerak-da. Xatolar sizga yanada kuchaytiradi. Necha yil qoldirib yubordingiz shu qo'rqib? Qo'rqib qoldirib yubordim. Necha yil? Kalkulyatorga tashish kerak. Biz ham kalkulyator. Katta yil. Repertuarlar keladigan bo'lsak, viloyatlar to'g'risida gapirdim, qurilish to'g'risida gapirdim, keyin er-xotin o'rtasida oilaviy mavzular haqida gapirdim, keyin mashina, radarlar, yo'llarimiz haqida gapirdim. Repertuaringizdan bir so'zingiz bilan bo'lsa, kichik bir lavhasini bizga e'tiboringizni qaratib, sahnamiz sizga muntazir. U yerdan o'tirib gapirmagansiz. Sahnaga o'rganib qo'yibmi? Yo, chiqurmayman mana. Aman, mana shuni o'ziga gapiraversam bo'ladi. Mikrofoningiz bor, bemalol. Ha. Mana bu yoqqa hozir ko'rib turibmiz, mana vodiyni mevalari, Oltiariq. Oltiariq vodiy, Farg'onani Oltiariq mevalari. Endi har bir viloyatimizni o'ziga yarasha xislati bor. O'ziga yarasha hikoyasi bor. Vodiyni men mevalarini yegan turist keyingi yil qaytib kelyapti-da, o'sha mevani joydan borib yeyman. Men yaqinda bordim Farg'ona Oltiariqqa bordim, uzumlarni ko'rib, bu uzumlarni uzgisi kelmaydi-da. Shunaqangi chiroyli turibdi, san'at asari bo'lib turibdi-da. Men qoyil qolaman. Men og'aynim bilan vodiyga qarab ketyapmiz. Bir tarafımız qator olmazor, bir tarafımız qator uzumzor. Og'aynim aytdiki, Elbek dedi, ha desam, mana shu olmazorga kirib dedi, 7-8 xil meva terib chiqsam, nech pul berasan dedi. Pul bermayman dedi. Mana shu vodiyni bitta oshi bizni hisobdan dedi. Haqiqatdan kirib ketdi olmazorga, kirib ketdi. Yarim soatdan keyin chiqyapti. 7-8 xil meva terib chiqqan. Olma, anor, banan, kivi, mandarin, nok, bodring, pomidor ham terib chiqqan-da. Bitta olma daraxtiga shuncha mevani payvand qilib, qo'shimchasiga polizekinlarni ham payvand qilib yuborganda, shu darajada dehqon. Qoyil, gap bo'lishi mumkin. Buni olmazorni qayerdan olding desam, shu olmazor to'riga dehqon bozorcha bor ekan, o'sha yerda olib kelganman. Haqiqatan olmalarni terib, yo'q, dehqon bozori bo'ladi. Haqiqatan har bir viloyatimizga ko'z tegmasin. Mana hozir talabalar haqida aytyapmiz bugun. Mavzumuz makaron mavzusi. Makaron. Makaron mavzusi. Talabalar haqida aytyapmiz. Bir talaba abituriyent o'qishga topshiribdi. Endi madda javobini ko'rish uchun ota-onasi viloyatdan kelibdi. 7-8 yil oldin bo'lgan voqea. Endi telefonga ishonmaganda ota-ona baribir viloyatdan bosib kelib, madda javobini ko'rayotganda qarab ko'rib kelyapsa, o'g'lini ismi familiyasida qarasa pastda 9 ball olganmishdi. 9 ball. Ona 9 ball ham oladim, ha? 9 ball ham oladim. Belgilamay chiqsa test markazi o'zi 20 ball qo'yib beradi-da. 9 ball ham olam. Bunaqa o'g'illi boridan yo'q ya. Bunaqa o'g'il menga kerak emas. Shu qolib ketsin Toshkentdagi. Men kerak emas bunaqa o'g'il desa, otasi bir tushungan bir ziyoli inson ekan-da. Onasi sabr qilgan, agar shu topshirmaganda shu 9 ball ham yo'q edidirmish. Hech bo'lmaganda. Endi bir narsa aytaymi, mana shu yigitlar Bodringni kim anaq qildi o'zini bog'idan, ha? Bodring. Ana Forig tanishtiring ukamizlarni, tanishtiring. Ukamiz doirachimiz Salohiddin. Elbek aka, keling, mana joyimga. Ha, sizning joyingizga. Azgina o'tiring, mana oyoq borib ketdi. Uylarida o'sha anaqa teplisa bor. Ha, issiqxona. Issiqxona, ha. Issiqxona bir 4 sotik bormi? Ha, 6 sotik ekan. 6 sotikda shu bodringni, Oltiariqqa bodringni yegib, bizani ko'rsatuvimizga qarab mo'jallab olib kelganlarni qarang. Haqiqatdan ham shu bodringlar haqiqiy xayrlar. Xayrlar. Bandman. Yo, Abror aka so'radi. Madiyo osh bo'lsa yevringlar bemalol. Mana qilinglar. Men qo'l uzatsam. Nevala kimniki? Olma, uzum, shaftolilar. Uzum o'zimizniki, o'zimiz uydan. Olma ham o'zimiz uydan olingan. Uzum o'zini hovlisidan ekan. Uzum o'zini hovlisidan ekan. Olma? Olma ham o'zimizning hovlidan. Yo'q, navi nima? Navini bilasizmi nomini? Navini bilmayman lekin. Bo'ldi, shaftoli? Shaftolini bir ukamiz berdi uni. O'sha o'zimiz tomonidan Oltiariqlik. Tanijonlar sog' bo'lsin, olqishlar qarsanglar. Anvar aka,
Bugün bir yaxshi kun. Yashang. Bizning oilamizda yaxshi kun. Kelinizni tug'ilgan kuni. Ochko olib qo'ya. Kelinchingizni qaray, kelinchingizni. Kelinizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Men tabriklamasam kim tabriklaydi? Oilamiz, bolalarimiz baxtiga sog' omon bo'lgin. Charchamang. Bu xorbe ochko, mamma. Bitta ish qilamiz sizlarga. Tabriklab bo'ldingizmi? Ha. Endi bitta ana o'rnidan turib qarang, hurmatli. Eshitmadingizmi deganimni? Yo'q, yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, bizda kichik e'lon bor. Hozir Elbek ham e'lon qiladilar. Yoshlar telekanalida reklama. Kayfiyatlar zo'r ustoz. Zo'rmi? Zo'r bo'ladigan bo'lsa, men sizdan yana bir ajoyib qo'shiqni ijro etib berishingizni istab qolardim. Ha, xo'p, bo'ladi ustoz, bir qo'shiq tayyorlab kelganman endi hali kursimizdagi hali Laylo, hali Abror boyni yaxshi ko'rib qopti. Men uni yaxshi ko'rib yurardim. Endi shunga bir yuribsimi sevib boylarni degan bitta qo'shiq tayyorlab kelganman. Shuni aytib beray ustoz. Bu qo'shiq Bu Abrorga tegishli emasmi? Yo, boshqa boyga tegishli. Ha, lekin ismi Abror. Abror. Domiga boyi ham bor. Boy, boyi ham bor. Quloq tutamiz, marhamat. Barakalla, barakalla. Menga mikrofonni berib turasiz. Men mikrofonni bejiz qo'limga olganim yo'q, chunki Mirzayevlar oilasidan bir iltimosim bor. Bezodbek, eshitishim bo'yicha sizlar qo'shiq aytishga ham qiziqar ekansizlar oilaviy. Endi san'at oliygohida vokal darsi bo'lgan. Hozir xizmat joyingiz qayerda? Hozir Oriental universitetida ma'naviy xususiy oliygoh Oriental universitetida ma'naviyat bo'limi xodimiman, mutaxassisman. Shu ma'naviyat bo'limida teatr to'garagimiz bor, shu teatr to'garagi rahbariman. Kelin poshacha. Kelin poshamiz endi o'zi gapirsin. Musiqa maktabida aktyorlik yo'nalishida dars beraman. Barakalla. Endi bir hozir novellalar, har xil kinolar, o'sha seriallar, teleseriallar o'sha avj olgan vaqtda men ham Kelin poshcha bilan birga bir o'ynadik-a, taqdirlash jarayonida ishtirok etdik. Endi qo'shni telekompaniyada, xususiy telekompaniyalardan birida. Xursand bo'ldim. Endi Bezod, men ham sizni bilamanki, juda ham ko'plab seriallarda, telefilmda tasvirga tushgansiz, telefilm ijodkorlari bilan birgalikda. Eng mashhurlardan biri Opa-singillar, tutash taqdirlar. Tutash taqdirlar, opa-singillar xalqqa manzur bo'lib, xalqqa yodidan qolgan mana shu O'zbekiston milliy teatr kompaniyasini telefilm studiyasida olingan. Men juda ham xursandman. Hozirgacha hamma kanallarda aylanyapti. Aylanyapti. Shunisi yaxshi-da, aylangani yaxshi-da. Abror Elbek aylangani yaxshi. 14 yil bo'pti. Olinganiga. Opa singillarga 14 yil, tutash taqdirlarga undan ko'proq. Ani yuragim siqilib ketardi-da, ani endi anaqa paytdagi nima deydi, teleekrandagi ayolingizni hadib onangizni niqtib yuradilar-ku. Ha. Nimaga niqtib yuradi? Qaynanasini niqtib yuradi. O'g'il tug'maysan, o'g'il tug'maysan, Allohdan-ku. Bu hamma turizm bilan gaplashib o'tiradigan holat ham bo'lib qoladi-da. Yo'q, rost gap, rost gap, rost gap. Bekordan bekorga masti bu narsa, televizorni ko'rib o'tirib. Bekzodga rahmim kelaveradi. Shunaqa? Meni ham rahmim kelib keladi. Bu ham anu mushuni pishitmagan bola edi. Do'ppini qo'liga bir urardi chiqib ketardi. Butun O'zbekiston onalari sevib qolgan bestakami. Sizdagi o'g'lim bo'lsin deb shunaqa orzu qilishardi o'sha yillar. O'sha paytda rejissyorimiz rahbarlar tomonidan shunaqa vazifa qo'yganda hozirgi paytda o'sha paytda endi ya'ni onalar bilan o'g'illarni o'rtasidagi munosabat yaxshi bo'lmay qolgan payt ekan. O'g'illar onalarga qattiq gapirib, qo'l siltab ketib yuborayotgan payti o'shinga shunaqa vazifa qo'yildiki, sen xo'p deysan, nima noto'g'ri bo'lsa ham xo'p deb
tarbiyaviy tarafini ko'rsatishing kerak. Oilani saqlab qolasiz. Oilani saqlab qoladigan, noto'g'ri bo'lsa ham xo'p deydigan sabrli o'g'ilni vazifasini bajarib berishing kerak degan. Endi bir narsa aytaman, shu teleekran orqali bizni hozir ko'rib turgan tomoshabinlarimizga bir kichik nasihatam desak bo'ladi. Shu nasihat, maslahat berishga haqqimiz bor. Chunki bizni nevaralarimiz bor, farzandlarimizni uylantirganmiz-da. Ko'rinishimiz endi sal anu dodalik miqyosiga yetmagan bo'lsa ham, lekin nevaralar, bolachaqalarimiz katta bizani. Albatta. Yaxshilab quloq tutinglar, bizni ekranda tinglab turgan yoshlar 14 yoshdan yuqori uylanmaganlarga tegishli maslahatni mana Begzod berib o'tdilar. O'sha vaqtda dedilarki, ota-onalarga, ayniqsa onalarga gap niqtiydigan, gapiga jerkib javob beradigan, gapiga nimadir ona so'rasa jerkib, qattiq qo'llik bilan javob beradigan farzandlar ham bor-da. Endi shunaqa nima deydi? Yosh shunaqa, o'tish yoshligi uchun ham sal boshqacha bo'lib qolishadi. O'shaning uchun mana Begzod bekordan bekor bejiz aytmadilar shu gapni. O'sha vaqtda shunaqa imkon bo'lgan edi, o'sha rejissyorlarimiz tomonidan mana shu sahnalarni qo'yishga majbur bo'lganmiz. Eng asosiysi, bizni ko'rib turgan yoshlar, quloqlaringlar bilan yaxshilab eshitib olinglar. Bu yoq quloqni bunday bekitib tursanglar, gap so'z hammasi tobiqda qoladi, yurakda qoladi. Ota-onani qadriga yetinglar. Ota-onalar bilan og'ir kun bo'lib qoladigan bo'lsa ham kim bo'ladi? Ota-ona yoningizda maslahat go'yingiz bo'ladi, ayniqsa onangiz bo'ladi. Endi otalar sal qattiq qo'l bo'lib qolishi mumkin, ammo lekin nima bo'lganda ham ota-ona bilan hamma narsani maslahat qilinglar. Yaxshi bo'lsin farzand. Yaxshi bo'lsin, yaxshi bo'lsin deb ota-onangiz siz uchun har doim harakat qiladi. Yomonlikka harakat qilishmaydi. Bezodbek ukamiz ham mana shu seriallarda, mana shu mikrofonni olasiz hozir. Bezodbek ukamiz ham seriallarda aynan shu obrazni, qattiq qo'llik obrazini emas, yumshoq nima deydi, oila vakilini ijro etib xalqqa nazariga tushgan. Xo'sh, shuncha reklama qilib berdim bular. Aralarga mana nabirali bo'lgan ko'rinishga ega bo'lmasam ham deb to'g'ri aytdingiz, chunki yaqin shu 3 daqiqa ichida faqat sizni nasihatlaringizni eshitdik, yaxshi ma'noda aytayapman, ya'ni siz ma'naviy haqqingiz bor bu gaplarni aytishga, lekin meni o'ylantirgan boshqa masala bor. Har bitta shu abituriyentni ayniqsa san'at oliygohiga kirish imtihonlari, ya'ni ijodiy imtihonda o'zini bir alohida tayyorgarlik ko'rgan monologi bo'ladi. Endi biz ham shu imtihondan o'tganmiz. Rejissyorga topshirganda yiqilganman. Bu ham bir yaxshilikka bo'lgan, chunki rejissyor oxirgi nuqtasiga yetgan bo'lardi. Keyin jurnalistga topshirdik, san'at jurnalistikasini bitirdik. Men nima demoqchimanki, ijodiy imtihondagi monologlar hali ham esinglardami? Ayniqsa Zahrobxon yoki bo'lmasa Begzod aka, sizda masala, keyin Abrulakizga to'xtalamiz. Men bejiz Begzodga mikrofonni bermadim. A siz shunga oilaviy qo'shiq aytsachi bu insonlar bor-ku. Monologi ichida deding. Monologi ichidami? Kofega o'xshagan, qahvaga o'xshagan ishlasi. Mana hozir qaysi qo'shiqni ijro etib berasizlar? Jonli ijroda. Jonli ijro. Qaysi qo'shiqni sevib ijro etasiz? Biz ko'p joyda shu qo'shiqni aytamiz har doim. Rahmatli Nuriddin Haydarovni Yur muhabbat ketdik bu yerda degan qo'shig'i bor edi. Bu xalqimizga juda ham manzur bo'lgan qo'shiqlardan. Shu qo'shiqni lekin ko'p joyda birga ijro qilamiz. Hozir ham ijro etib ko'rasizlar, sahnamiz sizlarga muntazir. Marhamat chiqishingiz mumkin. Butun omma oldida. Yana bir imtihondan o'tasizlar hozir. Bemalol. Bemalol mana shu mikrofonda aytaverasizlar. Meni shu aytsalar bo'ladi. Bizlarimiz yordam berib yuborsa ma'qul bo'ladi. Bo'lar ekan, bo'lar ekan. Avjiga chiqsangiz. Avjiga chiqsangiz. Yordam berib. Ikkala mikrofon ham bo'lar ekan, Zahroxon, bo'lar ekan. Ismingizni qo'yib ochib berishadi bu yoqdan. Ismingizni qo'yib qo'yavering. Begzod aka. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Rost. Ana. 1-1-1-1-2. 1-1. O'zim yeb ozgan, o'zim yeb olay. Sozandalarimizga alohida rahmat, bitta qarshi chalib qo'yilib o'tgan aka qo'lingiz bo'sh bo'lsa. Voy. Sozandalarni naqadar nima deydi, professionalligi, naqadar shu kelgan mehmonlarimizga mana shu deydi tonalistini topib tushib berishlari ham bitta mahoratda bu yerda. Abro? To nima deysiz? Qanaqa fikrlar? Yigitlar tayyorgarlik ko'rmasdan. Mana hozir men iltimos qildim, yigitlarimizga shu tonalistga tushib olishsa bo'ldi deb. Menga ham bitta tonalistga tushib beraman.
bir kuplet aytib beraman. Anvar Xanifdan. O'sha Ko'ngil ko'chalari serialida soundtrack qilgan. Bo'ldi, bo'ldi. Bormi? Ha? Jonli. Jonli ijro. Sahnaga chiqing. Marhamat. Kanal sizni qaysi anaqa notadan? Bo'lmasa men aytaveraman. Davom etsiz ketaveramiz-a. Notani boshlab qolak. Otamasiz boshlab qolgan, biz davom ettiramiz. Bo'ldi, ha. Keyin sen 18 ming olam torsan igna ko'zidan ha goho o'u goho malham ko'nglima goho o'u goho malham ko'nglima ko'nglima charaqlagan kun ham o'zing zimzimistan tun ham o'zing gul ham o'zing xun ham o'zing ko'nglima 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 yaxshi mana sinov oldi yaxshi o'zi to'rt qator aytmoqchi edim lekin sozandalar zo'r ekan shunga olti qatorga o'tib ketib endichi anvar aka g'anib ovozi deb kichkina tanaffus e'lon qilib bering bir mazza qilaylik endi aziz do'stlar qisqa vaqtga reklama qilamiz hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz reklama bizda Dil nawazim dilab yorim yoningga uchay
آخر دهشت دارم. نقطه رسیه بزی دا خوی دارم نقطه دوم با خوی دارم. آخ لیلا بلن تو گت دارم. لیلا خیلی لا. برنسان ایت خوی ماخچه من فارغ کیو کم. من برنسان ایت خوی ماخچه من حاضر بویرده. لیلا من التماس کردم چون شو یکیتمز خوشون ایت دلده. این ده استاد سنتکارمز دادخانه که حسن اپ ایجاد لرگه بیواسطه بالا خوشق. شونی چونم داده خانگیمز اگر ایفیرمزی کوری برای اتکن بوسله استاس سیزی شاگردلاریز جدویم کوب شو شاگردلاریز آرازی ده منا شو یگیت که بر میخرمزی جوشب بگنگی کورسا توومزی که تکلیف اتدیک براز خجالت بولیب بو خوش قید ده بو یگیتمز نمیگه چونکی استازمزی داده خانگی خسنب براز گنه نمت سو بلده سال سو برا گفره دیگم بسو سال گنه رنجب خالشتر ممکن دیده من لیکن التماس خلگنم چونم من شو فارغ بیه من شو لیلا خوشغنه اجرایت بیرده بونگه من نمت دیده کفل من دیده من کفل بب کنم من دیده کفل کفل دیدم کفل میبل دیدم اوشنه قبول ترش که حرکت خلامز یعنی شو کمزنه ایجاد داره که برکمال ایتریمز استاد بارم دعا فاتحه‌لرنی آب کیگم می‌سوز؟ آها، البته. خیلی خبر کیگم؟ اینترنت کورگم با بالا شو دعا شو داده خان حسنو دعا بیرونی میکنی کورگم. داده خانه گم بود لامزه براز گنا کار کرد. کارم نمی‌کنی. سیز پات پیش چیزی کن دیست که. میشه دبروشیم که چه رسانه؟ پات پیش تورست گپ را دیگم بوسو. مرزایفلر عائله هم مینی بلوک یورگاس شد بلسلام. منم کورتر من. زن پات پیش چیگم مثلا؟ این آستیکش رو ولامس. یا من تورس نیستم. استاد این به کپوی هم است. نه. پات پیس که ولامس زه خورمات تلبلر پات پیس که باز هم زه. من این پات پیس که ولامس. اما لیکن پات پیس چیک میکنم. اما لیکن سلانه یورگزیت کن بلوگیلر من کوزاتو بارم من واینیلر نیم کوزاتو بارم خواست شونه قطیر میلی سپید دیا. کانتین. کانتین دمادر دمادر. بزرگ یینگی نیست. واین رو کیت من اوزم چه منم واین نمادر لعالو. بس اورگان پالیک سیم اورگان پالاس استاد. باشه دا غلط بولاده. سیز الیک برینچ مات چکانم دمی نیچم دو تی که نهسانه سیز دا سیزدم. آره. لکن کیونی کیت؟ سایده خیبات ما بلند برکشیگ واین آلو. یه ثانیه‌لی واین آلو. یه ثانیه‌لی واین. بس بختی عیلامس. بس بختی عیلامس. تورم داداسه دیده دی. دارم داده سه دیگه جای وار اوج وقت من چوچ بیت کردم حرکت دارم چو یه ثانیه‌ای واین چون چه مخلص که ایگه بولیشند من اوزم شام مگانیدم این دو من سه که اسم متخصص دیگه بوده چه علی اوق میلیش دیوانه اوزم چه من بر ساخه بیم ساخه مابیلوگرف بار ویدیوگرف بار مثلا واین اول گل آخده حاضر اوزد من عائله‌ای یورتاد گن اکانتیلان براز ات پیتیلان تو امشب ویلارم از خواهد کم بزگه فالو بگن فالو بیرو بگن دیگه سوالی زیگه جواب تاپ لارم یوتیوب دا مرزایف لار عائله اینستاگرام دا بهزاد مرزایف اکتور اکتور مرزایف و زهرا اکتریسه اینستاگرام دا این بیک شکر افیت اوبشن داشت کشید اوبشن فار کم زنیم ای بلوگ باره علاقه ده تیک اجتماعی تر مقاله ده همه زن رکلام خوبی میلو لیکن من بو یکیت میزنم وش اجتماعی تر مقاله تابتنده تو توش بیرمدی بو جانلی کاره جانلی یه نیت داره یکم دو بیت توی ده هیجان لان ترپ تو ده من اوز فانگرام باشوله ات آدم یه هیجان باردی فانگرام یه دعا بیرون دیده بر استاد سنت کردی فانگرام باش من بیت داره فانگرام مات من همه بودیم تمام آور پالی ترپ تو فانگرام باشوله ات تمام آور پالی فارو جان گفیم منم کوزت تو رم فارو جان ریکلام بولیم فارو نبودیم اجتماعی ترماکلرده اجتماعی ترماکلرده جالی فیلرنه جالی فیلر جدی هم کوبته. استریم کلش هست استریم. ها استریم این بذار چما یه تو اگر میشه آنچه خوشم میذه تو کل. دوست دارم من. خبر لاین بامی اومه بر دقیقه لی کینو خازه فیستیوال بوده ابت ما بیرون بر دقیقه ده کینو آرشیس کرد. بر دقیقه لی باشه کینو. قسم متراژ لی کینو. نه قسم متراژ لیزم یارم ساعت بروش ممکن. ها. 15 گیم. 15 گیم همیت بروش بر دقیقه لی کینو. اون یکی ده واقعیه، رواج، تغییر، یکیم، آخر، یکیم من تو گشت کردی. یه خواهد تو را ایت دلر، ابرار که، چونکی من اینستاگرام ده، نام نایت میمیز، اکا اونتا رکلامی کرد کولده، ایلی تو سیکنت تا نیبارد سریال بیرش یپده. اینستا سریال. سیل قیر دیده تی، کادر بارک کرده.
Men kecha bog'chada edim. Yo, siz boshqali montajni ko'tarib berishyapti-da. Hozir serial deydi. Ha, qisqagina serial berib, mana hozir har bittasi 1 million, 1.5 million ko'rik, ya'ni prosotor bo'lyapti. Endi tasavvur qilinglar, boya hincha seriallar ko'rardik-ku, bitta qarashlar. Mana buni qarashlarni kutib o'tirardik. Borishlari yetmay ketardi bir-biriga. Endi o'shalardan keyin boya 1 daqiqalik sekundlik 59 soniya uni ko'nikib olamiz. Shunaqa bo'lib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarda birinchi 3 sekundda tomoshabinni diqqatini jalb qila olsangiz, ololdingiz. Bo'lmasa prosmotris tushib ketadi. Tushib ketadi. Masalan, biz kutmagan narsalarimiz 5 millionta, 6 millionta prosmotr bo'lib ketadi. Biz kutmagan oddiy trenddan bir narsa qilamiz. Lekin ataylab ssenariy yozib, vaqt ajratib, kamera bilan o'tirgan narsamiz 20 mingta, 30 mingta, 40 mingta shunaqa prosmotr bor. Mana Xari Anvarga 40 mingtaga qoniqishmayapti, ko'rasizmi? Biz video qo'yamiz, 400 odam ko'rsa xursamizda. Shundan bir 80% beginalar. 40 mingtaga qoniqish, to'g'ri qoniqish bo'lmayapti. Men bu narsada o'sha Saida Haybatova bilan ishlaganimizda o'sha 7 soniyali, 7 soniyali o'sha Vine deymiz, Vine, Vine endi yangi terminologiya o'rganmaguncha, miyaga joylab olguncha ham o'tib ketadi. 7 soniyali Vine'imizda necha millionta prosmotri bo'lgan. Saidani profilida necha millionta prosmotr, a mana profilimda prosmotr past. Lekin Saidani podpisingiz kam sizga. Nima? Podpisik. Подписчик, а, подписчик. Сізге, а, сізге. Обуначи, обуначи, обуначи. Оптолар, мавзудан азгин узолаш кетип қолдик, мавзудан азгин чиқиб кетип қолдик. Талабалик, талабаликка қайтайлик, талабалик. Талабаликдан талабалик вақтига йўқ нарса ҳозир мана бор-да. Талабалик давримизда нима дейди, уяли алоқа воситаси бўларди. Ҳаммада ҳам бўлмас эди. Йўқ, бизда бўлмаган. Мана бунақа сенсорли телефонлар бўлмас эди, аммо лекин men o'qigan vaqtda umuman bunaqa antennali telefon bo'lmagan. Ammo lekin 2000-yillarda o'sha knopkali telefonlarga Nokia, Samsung shunaqa telefonlar Siemens degan telefonlar bo'lardi. Siemens degan telefonlar bo'lardi. Ana nima ishlatilmasa ham masjidga tiqib yurishardi bular. Yoki yotoqxonada bitta o'sha damashni telefon deydi, mana bunaqa. Ikrom akam nima qilgan u? U uchun qishloqdagilar o'g'liga telefon qilish uchun yotoqxona raqamini olib, rayonga borib, telegrafga borib, telefon qilgan, pul berib, shu biz o'g'ilni palonchani chaqirib yuboring, Ikrom aka degan ko'targan. Kim bu? Desa, shu palonchani dadasiman. Yotoqxona turadi. Ha, taniyman. Bo'ldi, hozir paloncha, u ham birinchi etajdan chiqib kelganda mana ota-onang telefon qilyapti, ol gaplashtirib yana qo'yib qo'ygan ekan. Yo'q, bo'lar, bo'lar, shunaqa holatlar bo'lardi. Endi bizani do'stlarimizni, talabalarimizni o'sha yotoqxonada sizlar turgan yangi oliygoh yotoqxonasi endi hozir sharoitlar dahshat-ku hozir. Ha, sharoitlar. Endi u paytda unchalik emas edi-ku, endi o'ziga yarasha sharoit yaratilgan. Mehmonxonada hozir. Sharoitlar zo'r. O'sha talabalar yotoqxonasini birinchi qavatida telefon bo'lardi. O'sha talabalarni siz aytgan holatda uydan ota-onasi qo'ng'iroq qilsa, shuna ko'taradi, ha, hozir chaqiradi deydi. Shunda turibga yoniga qo'yar, palonchini chaqirib yuborsa bo'ldi deb, palonchini chaqirgani ketayotgan kimni chaqirishim kerak edi, boshqa ishga ketib qolardi-da. Keyin yuziga bir yarim soatdan keyin, bir soatdan keyin tushsa, alo desa, tut-tut-tut-tut bo'ldi. G'it shunday edi. Anvar aka, boya Elbekka tabrik aytdilar-ku. Endi bevalo keng o'rin bersak bo'ladi, agarda salom tabriklar bo'lsa. Endi bugun aynan tug'ilgan kunni nishonlayotganlar va ertaga yoki kecha bizni Anvar aka yaxshi taniydilar, bu yerda o'tirgan Abror aka ham yaxshi taniydi. Biz ijodkorimiz bor. Bezudaka darvoqa sizga ham salom dedilar. Hozir kimliklarini aytaman. Yoshlar telekanali rejissyori, oliy toifali rejissyori, mani ustozim. 20 yildan ziyod mana shu televideniya sohasida ijod qilib kelyaptilar ustozlik qilib menga. Hamidulla aka Sobirjonov o'zlarining qadrdonlari bor ekan. Ismlari Nodirbek aka, Bekmuhammedov. Bugun aynan ertaga 50 yoshni qarshilayotgan ekanlar. Shu munosabat bilan chin yurakdan tabriklayaptilar. Biz ham ijodiy jamoamiz nomidan
Nodirbek akamizni chiroyli raqamlari bilan, ya'ni 50 yoshlari bilan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lsinlar va albatta farzandu nabiralar baxtiga hamisha omon bo'yursinlar. Va mana bugungi agar tabrikka ya'ni musharraf bo'lgan yoki bo'lmasa tug'ilgan kun nishonlayotganlar bo'lsa, biz ham ularni hammalarini chin yurakdan tabriklaymiz. Mana bu qarsanglar sizlarga. Eng asosiysi bu yerda e'tibor. Kimni tavallud ayyomi bo'layapti, boshqa narsa bo'layotgan bo'lsa, kimnikidir, qaysidir tanish bilishlarimizdanikida to'y hasham bo'layotgandir, yig'in bo'layotgandir. Eng muhimi shu narsalarni bunday e'tibor bilan yetib tomoshabinlar orqali ularga yetkazsu, teleekran orqali yetkazsu maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri. Anvar aka, hozir bir kichik ma'lumotga quloqim sal chalinib qoldi. Abror aka va ularni jamoasi shu kunlarda futbol musobaqasi turnirida ishtirok etayotgan ekan. Kim? Abror aka. Bu haqda biz jamoamizni ham qo'yishdi. Hozir Avazoxin, mana boya Nodir Lula dedingiz. Elbekjon Shukurov, Hayitov, Doston Ergashev, Sardor Mamadali, bizga bitta jamoamiz. Futbol jamoa. Bu faqat biz emas, san'atkorlar, blogerlar, vaynerlar, TikTokerlar, hamma shu san'atga aloqasi borlar o'rtasida katta turnir bo'lyapti. Juda ham yaxshi. Siz hozirgi vaqtda barchalarini o'z bilmagan holatda yana reklama qilib qo'ydingiz. Ana. Bildingizmi? Yo'q, kelsin, iltimos demoqchi emas. Yo'lmayapti. Shu uchun reklamaga navbatni beraymizmi? Navbat reklamaga deb turinglar. Navbat reklamaga. Yo'qmi? Uzoqlashmang. Hali bir ajoyib yana qo'shiqlar sizni kutmoqda oldinda. Reklama bizda.
şirinim, şirinim, şirinim. Gözüm tutuyam kızın şirini. Mashhur bo'lgan qo'shiqlar ketma-ketligi. Papuri deymiz-ku, barakalla. Xorak katta rahmat. Joyingizni egallab olasiz. Xo'sh, yana ham kayfiyatni ko'tarib, yana ham bizning studiyamizga issiqlik energiyasini olib kirganingizlar uchun katta rahmat deb qolamiz. Elbek. Nafas rostlab olasiz? Yo, bo'ldi. Bo'ldi. Rasmi? Ha, bu aktyorskiy. Bu qilish aktyor. Abror, nima bo'ldi? Yo'q, shunchalik qolgandek bo'lib. Yo, tabrik. Tabrik. Tabrik kelibdi. Sizga tabrik kelibdimi yo aytib oling keyinroq keyinroq nima qilaman radarda ovoz kelib qoladi qora xat emas qora xat qora xat qora xat yangisi eshitdingmi o'zim ham eshitganman bugun premyera o'qituvchilar yig'ilishib qolibdi ey bizlar ham bir aylanib kelaylik mana odamlar Turkiyada Dubayga borib aylanib kelyapti sizga nima qilgan biz ham bir aylanib kelaylik hamma o'qituvchilar kelishib chemodonlarni olib aeroportga borishibdi samolyotga hamma o'qituvchi o'tirib olganmish samolyot uchuvchisi ham lotchik ham chiqib hurmatli o'qituvchilar uchishdan oldin men sizlarga bir sirni aytsam ayting debdi uchishdan oldin bir sirni aytadigan bo'lsam sizlarga bu samolyotni o'zlaringni shogirdlaring yasagan ana endi hammaga yoqimli parvoz uchishda davom etamiz deb shuni uchuvchi rolga o'tiraman deb shuni o'tirayotsa hamma o'qituvchi tum taraqay eshigidan pastga tushib ketayotganmishda bitta o'qituvchi mana shunda jim turganmish hamma o'qituvchi tushib ketdi shogirdlaringiz yasagan dedik siz qo'rqmayapsizmi desa mana o'qituvchi man shogirdlarimni bilamanku debdi agar shu samolyot joyidan qimirlasa qulog'im tagidan kesib tashlayman degan ekan chet elda bo'lgan bu hozir aniq bilaman bizni mehmonlarimiz orasida shu ikki yigit aniq futbolga qochishadi borasizlarmi bugun futbolga unda futbolgacha qurib bormaysizlar bizda hamkorlarimiz bor hamkorlarimizdan bir shirinliklar taqdim etamiz mehmon kelganda sovg'a beradilarku to'g'rimi mehmon kelar eshikdan rizqi kelar ham eshikdan anvar aka bugun bo'lgan voqea kiyinyapman uyda tayyorgarlik ko'ryapman buyoqqa kelish uchun o'g'illarim chiqdida dada qayerga dedim aytdim shu televideniyaga syomkaga boryapman dedim qaysi ko'rsatuvga dedi yoshlar oqshomiga degandim bo'lmay ketuvdi yana tiklangani yaxshi bo'libdi degandi a kolbasaga bilan keldimi dedi kolbasaga qarzdormiz voy kolbasaga qarzdormiz ham boshqa narsalarga ham qarzdormiz ammo lekin bizni mirzayevlar oilasi kelasizlar bizni hamkorlarimiz bor Crafer savdo belgisi bolalarimiz sevimli hamkori desam hamkor ko'pchilik oilalarni hamkori endi xonadoniga shirinlik bilan kirib kelishadida Crafers-chilarimiz baraka topishsa Mirzayevlar oilasi Bezodbek biz har doim kelganimiz yaxshi tarafi ko'proq olib ketamizda ikkitasi bittada o'tdi keyingi kelishda bolalarni ham olib kelaylik Elbek mana bu sizga rahmat
Joni sog bo'lsin. Abror bu sizga. Bu mengami? Bugun Ismoil dedi. Bugun Ismoil. Uylanganmisiz? Nechta farzand? Kelin poşa, hozir ko'ryaptilarmi? Hop, men kelin poshaning ismlari? Nigoraxon. Nigoraxon, sizni mana bu sizga. Aynan sizga Farig'i bey yetkazib oboradi degan umiddamiz. Agar yo'lda yarim yo'lda tushib qolishi mumkin oshqozon poshqozonga. Hamma xotiniga oboradi. Bu sizning oilangizga. Rahmat. Oilangizga, ota-onalar borlar hammalarga. Siz ota-onangizga ham bir siz ikki og'iz tabrik so'zini aytib qo'ying. Mana kameraga, ikkinchi kameramizga. Ota-onamiz baxtimizga doim sog'-salomat bo'lsin. Allohim. Hozir yo'lga chiqib kelayotganimizda ham ikkalaridan ham duolarini olib yo'lga chiqdik. Ilohim baxtimizga doim sog'-salomat bo'lsin. Mana sizlarda insonlarni oldiga kelishimizgacha ota-onamiz sababchi. Baxtimizga sog' bo'lsin. Sizlar ham sog' bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun. Bezodbek, ikki og'iz shirin iliqlaringiz, tilaklaringiz, iliq tilaklaringiz. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Onajonimizga alangalik salom. Biz yaxshimiz, siz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. İki oğuz, iliklerim. İlik tilekler. Nemeye çakıyız? Tilek tilekler. Tilek tilekler. Ben kamera gel. Kızın yolsa sizi ki bana. Kirin doğuya kılıyor, şunluya çalıyor. Ota onamıya rahmet et ama. Birinci ota onaya rahmet. Kiyin biz hani kuzatıp dururken, ben yaşlar akşamı kursatımını kuzatıp dururken, barca kadirli muhlislerge, aziz yurttaşlarge rahmet et ama. Sağ oluyla. Salomat bo'linglar. Abrorbek anyonim. Aziz do'stlar, ha? Aziz do'stlar. Hozir men yangi so'z topdim-da. Yo'q, iliq so'z iliq bo'lar. Iliqlar, tilaklar. Men montaj topishman. Mana hamma qatori barcha muxlislarni, bizni tomosha qilib turgan O'zbekistondagi barcha insonlarni chin yuragimdan yaxshi ko'raman. Ular uchun xizmat qilamiz biz mana kuchimiz boricha, aqlimiz yetgancha. Doim sog' bo'linglar, sizlarning kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz eng dunyodagi, yer sharidagi eng baxtli insonlarmiz. Sizlarga ham kattakon rahmat. Kichkinagina shu san'atimizni hurmat qilib, taklif qilganingiz uchun rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Yana bir ajoyib insonlarni men hozir tanishtirib ko'rsatmasam bo'lmaydi. Sozandalarimizdan. Turinglar yigitlar. Tan joningizlar sog' bo'lsin. Agar mana shu ukalarimizni bunda oldiroqga chiqing. Doiradagi, doiradagi ukamiz kel. Mana shu yigitlarimizni bo'lishmaganda ochig'ini aytaman. Bu bizani bayramga hech qanaqa anaqa nima deydi, kayfiyat qo'shilmas edi-da. Mana shu yigitlarimizni boragan, sozandalarimizni boragan, mana bu jissas kichkin tekkini yigitimizni baribir kreslo orqasida qolib ketardi. Ammo lekin mana shu yigitga katta rahmat deyman. Bugungi ko'rsatuvimizni kayfiyatini ko'tarishda juda ham katta yordam berishdi. Bizga esa ajratilgan vaqt o'z payoniga yetdi. Operatorlarimiz bo'ldi, bo'ldi deyapti. Navbatdagi juma kuni ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat hammaga. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Agar